Ibrohimni variant sifatida ko'rish. Turmush o'rtoq, juft. Yo'q ey. Voy, hozir ancha muncha подписчики sizdan chiqib ketadi, manimcha. Yo'q, chiqib ketishmaydi. Ibrohim birinchidan mandan bir oy kichkina. Ну, qarang, mana bunaqa narsa borda, manda shunaqa prinsip bor: man hech qachon ish, o'qish, круг deydiku qo'pol qilib aytganda, shunaqa joydan, o'rtoqlikdan u yoqqa o'tishni xohlamayman. Mayli, bu taqdir. Taqdirga qo'yib bera qolamiz. Hozir ko'p gapirsak, uyalib qolishimiz ham mumkinda, masalan. Ну, to'g'ri, bilib bo'lmaydi. Ibrohim, Balkim. harakat qil. Ну, harakat qilsa, конечно, hamma odamni imkoniyati bo'ladi, lekin baribir nozik joylari borda уже. O'shaning uchun ko'p kutib yubormanglar. Mabodo endi kutib kutib boshqasiga tegib ketib qolsam, qarg'ab yubormanglar. Bu hayot, bilib bo'lmaydi.